50 million ishlashimning birinchi kuni. Menimcha bu challenge'ni men yutaman. Agar yutqizsam, men sizga 5 million yutsam 12 Pro Max olaman deganim. Menimcha 12 Pro Max olaman. Chunki ichimga sig'may ketyapman. Hech qachon bir kunda eng rekordim 17 milliongacha ishlaganman, lekin undan ko'p ishlamaganman. Lekin bugun ertalab soat 8:00 dan kechki soat 7 gacha 29 million ishladim. Hozir kartamda pulni ko'rib yig'lagim kelyapti. Ovoq beraman desa, ovoqga oson-da. Hozir sizga isbot bilan ko'rsaman, qaraysiz. Qaydalarga ketyapman, paymiga kiramiz. Qaraysiz, 29 million nima deyapti? O'zim akkauntim mana Dilmur O'tfulayeva. Shunaqa yig'lagilarim kelyapti, ishonasizlarmi? Bu 20 yoshli qizni bir kunda ishlagan pulida Alloh beraman shunchalik oson. Agar siz ham uyda o'tirgan holatda xuddi menga o'xshab million daromadlarni topmoqchi bo'lsangiz, men sahifamga kirasiz. Sahifamda boshida t.mirutuleva055 yozib turibdi, ko'rgan bo'lsangiz, o'sha yozuvni ustiga bosasiz. Telegram lechkamga o'tkazadi. Telegram lechkamga shunchaki kurs so'zini yozib yuborasiz. Men sizga kursim haqidagi hamma ma'lumotlarni yuboraman. Xursandman, hammaga omad.